mamlakatimizda 2024-2026 yillarda mikromoliyalash bozori hajmini 5 barobarga oshirish va mikromoliyaviy xizmatlar bilan 1 milliondan ortiq tadbirkorlarni qamrab olish reja qilingan bu boradagi ishlar sur'atini jadallashtirish maqsadida markaziy bank tomonidan kredit tashkilotlarida zamonaviy mikromoliya xizmatlarini tashkil etish va tadbirkorlarga ko'rsatilayotgan xizmatlar jozibadorligini yanada oshirish mavzusida seminar tashkil etildi tadbirkor islohotlar lokomotivi va drayveri tasavvur qiling endigina o'z biznesini boshlamoqchi bo'lgan tadbirkor uchun davlatning ishonchi va qo'llab quvvatlovi har narsadan ustun shunday paytda tadbirkorning banklardan kredit olishi ayniqsa zamonaviy mikromoliya xizmatlaridan foydalanishi qo'l keladi bunda davlatimiz rahbarining tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirishda mikromoliya xizmatlarining o'rni va ulushini oshirish bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qarori dasturul amal vazifasini bajarmoqda hujjatga muvofiq mikroqarz miqdori 2024 yil 1 yanvardan 50 million so'mdan 100 million so'mga yetkazildi 2024-2026 yillarda mikromoliyalash bozori hajmi 5 barobarga oshirilyapti shuningdek mikromoliyaviy xizmatlar bilan bir milliondan ortiq tadbirkorni qamrab olishga erishiladi seminarda ana shular xususida so'z bordi kredit tashkilotlarida zamonaviy mikromoliya xizmatlarini tashkil etish va tadbirkorlarga ko'rsatilayotgan xizmatlar jozibadorligini yanada oshirish masalasiga alohida urg'u berildi hozirgi kunda respublikamizda sakson to'rtta mikromoliya tashkilotlari faoliyat yuritayotgan bo'lsa ularni ichida o'sha mikromoliya bank bo'lishga tayyor bo'lgan tashkilotlar yoki o'sha istagini bildiruvchi tashkilotlar ham mavjud transformatsiya qilish yuzasidan huquqiy bazasini yaratishga hozirgi vaqtda katta e'tibor qaratilmoqda maqsad shu mikromoliya bozori ishtirokchilarini demak bir biri bilan aktiv ya'ni faol muloqotini tashkil etish va natijada shu aynan mikromoliya sohasini rivojlantirish borasida amalga oshiriladigan rejalar haqida kelishib olishdan iborat seminarda xalq bank tomonidan mikromoliya tashkilotlarini kreditlash kichik va o'rta biznesni rivojlantirish va kengaytirish uchun mikro nomli kredit mahsuloti xorijiy hamkorlar ishtirokida mikromoliya tashkilotini tashkil etish istiqbollari mavzularida taqdimotlar o'tkazildi moliiy xizmatlar hozir qoniqarli darajada lekin ko'lami kam kelajakda bu sonini oshirish bo'yicha mana mutasaddi tashkilotlar banklar va bizani assotsiatsiyamz tomonidan qator ishlar rejalashtirilgan bu orqali nafaqat daromadli biznesga ega bo'lishligi mumkin balki iqtisodiy faollikki oshirishga o'zligini hissalarini qo'shishligi mumkin Keyin endi ishini boshlamoqchi bo'lgan tadbirkorlarga omoliiy xizmatlarni ko'lamini kengaytirish bo'yicha fikrlarimizni o'rtoqlashmoqdamiz shuningdek seminarda mikromoliya bozorida muvaffaqiyatli loyihalar tadbirkorlikni rivojlantirish kompaniyasi tomonidan kafillik va resurs taqdim etish tartibi mikromoliya bozorini xorijiy manbalar asosida moliyalashtirish mavzulari tahlil <maktangas> etildi